Assalomu alaykum, aka ukalar. Moskva, Sankt Peterburg, Sankt Peterburg, Moskva yo'nalishdagi mashinalarimiz, aka ukalar. Bizda Yekaterinburg, Kazan, Krasnodar shaharlariga ham bor, aka ukalar, Sankt Peterburgda. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 100% ishonchli водитель o'zimiz. Mana bugun 8 aprel. Qor yog'yapti, aka ukalar, Moskvada. Telefon qilaverasizlar. Mashinalarimiz mana yaxshi holatlarda, aka ukalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Moskva shahridamiz, aka ukalar. Лайк, подписка ni ayamasdan bosib olaverasizlar. Через платный дорога bilan olib borib olib kelamiz. Dokumenti yo'qlar ham bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzildan olib manzilgacha tashlaymiz. Kelishilgan holatlarda metrodan metrogacha ham arzon narxlarda olib ketamiz, aka ukalar. Murojaat qilaverasizlar.